eritmalar yigirma birinchi test qirq to'rt butun bir gramm ortafosfat kislotaning suvli eritmasiga bir yuz sakson millilitr besh malyarli ammiak eritmasi qo'shildi natijada konsentratsiyasi ikki mol taqsim litr bo'lgan eritma olindi hosil bo'lgan eritma hajmini hisoblang ho'p orta fosfat kislota berilgan bu h uch po to'rt orta fosfat kislota unga demak ammiak qo'shilibdi ammiak bu yerda reaksiya ikkita moddaning moliga qarab har xil bo'lishi mumkin ammoniy fosfat ammoniy digidrofosfat yoki ammoniy gidrofosfat tuzlari hosil bo'lishi mumkin bu uchun mol nisbatlariga e'tibor berishimiz kerak 44.1 g butun bir fosfat kislota demak orti fosfat kislotani suvli eritmasi 180 ml 5 millilitr besh ammiak eritmasi qo'shildi konsentratsiyasi 2 mol l bo'lgan eritma olindi demak bu yerda eritmadagi bitta moddani konsentratsiyasi berilgan balkim bitta modda hosil bo'lgan bo'lishi mumkin bitta tuz hosil bo'lgan bo'lishi mumkin hosil bo'lgan eritma hajmini hisoblang ho'p birinchi bo'lib demak fosfat kislotani molini hisoblaymiz qirq to'rt butun bir gramm berilgan buni bo'laman to'qson sakkizga bu yerda chiqadi nol butun qirq besh mol chiqadi endi ammiakni molini hisoblaymiz demak bir yuz sakson millilitr berilgan bu 0,18 litr bo'ladi va maylar konsentratsiyasi besh moyar deyilgan ya'ni bu 5 mol taqsim litr degani maylar demak litr bilan litr qisqarsa bu yerda 0,9 mol ammiak chiqadi 0,9 mol bu ammiak demak 0,9 mol moliga 0,45 mol bo'lsa nisbati 2 ga 1 degani 2 ga 1 nisbatda reaksiyaga kirishsa ushbu moddalar demak hosil bo'ladi ammoniy gidrofosfat demak ammoniy gidrofasfat tuzi hosil bo'ladi ushbu tuz hosil bo'ladi endi bu yerdan uh, ko'rib turibmiz bir mollikga ikki mol reaksiyaga kirishyapti va bir mol, mol hosil bo'lyapti ya'ni 0.45 qirq beshiga nol to'qqiz va nol qirq besh mol hosil bo'ladi ushbu moddada ushbu tuzdan nol qirq besh mol hosil bo'ladi natijada konsentratsiya nol ikki mol taqsim litr bo'ldi konsentratsiya ikki mol taqsim bo'lishi uchun ushbu nol butun qirq beshni nol butun qirq besh molni noma'lum litrga bo'lsak ikki mol taqsim litr chiqishi kerak demak bu yerdagi k nol butun ikki yuz yigirma besh litr bo'lishi kerak ya'ni bu degani ikki yuz yigirma besh millilitr bo'lishi kerak degani hosil bo'lgan eritmani hajmini hisoblang deyapti ikki yuz yigirma besh millilitr olamiz så variant